ikki ming o'n birinchi yili qirg'izistonlik abdulloh domla hafizoxullohning ma'ruzalari haqida shayx muhammad sodiq muhammad yusuf yusufga berilgan savol savol shayx hazratlari yajuj va majuj bu nima o'zi maxluqmi yoki qavmmi yerni hamma hammayog'ini bosib olgandan keyin osmonga nayza otadi deyilgan va nayza de uchida ozgina qon bilan tushadi shu to'g'rimi va ular qanday qirilib ketishadi abdullo odamlar ma'ruzalaridagilarga ishonsa bo'ladimi dajjol rostdanam payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning davrlarida yashab keyin g'oyib bo'lganmi javobingiz uchun avvaldan rahmat ushbu savolga shayx muhammad sodiq muhammad yusuf rahimahullohning javoblari javob Cevab, bu odamni tanimas ekanman gapini ham eshitganim yo'q shuning uchun bir narsa deya olmayman manba savollar islom uz sayti